Bol aridan o'rganing. Gullarim ko'paydi. Ari! Chiqma, chiqma. Yordam bering, akajon. Ari bor ekan. Kechiring, akajon. Ko'zingga qarab yursang bo'lmaydi, mana. Bu yerda meni bir ari quvdi-da. Agar qochmasam, meni chaqib olardi. Yuzim esa katta bo'lib ishib ketardi. Qara-ya, lekin seni deb, meni ham yuzim ko'karay dedi. Bu qiziqsan-da. Bolari senga emas, gulga qo'nmoqchi. Nega arini ko'rganda chaqma chaqma deding? Shu gapingga tushunmadim, ra. O'rtog'ingiz Abdulning aytishicha, agar arini ko'rsak, unga chaqma chaqma desak, u uchib ketar ekan. Buni qara-ya. Buni Abdul aytdi degin. Ra, bolari ham aqlli hasharat. Boshqalarga o'xshamaydi. Chunki ular muqaddas Qur'oni Karimda ham zikr etilgan. Qaysi surada edi? An-Nahl surasining 68-69 oyatlarida. Bol ari Alloh ajoyib xususiyat bergan hasharat. Uning insonlarga juda ko'p foydalar tegadi. Agar betob bo'lsak, oy jonim bizga asal choy ichiradi. Ha, asalning shifobaxsh xususiyatlari juda ham juda ham ko'p. Men asal choyni yaxshi ko'raman. Ayniqsa, bolalarning uyasini. Uyasini degin? Juda ham qiziq. Bolalarning uyasi qayerda ekan, a? Bolalarning uyasi qayerda? Ana, qara daraxtda ekan. Ha, ana u. Vah. Hozir 1 2 3 to'xta. Asalari uyasini qo'zg'atma. Kechiring, akajon. Ular bizga tegmayapti, ra. Men shunchaki uyasidan asal olmoqchi edim. Lekin bu tarzda olmaydi, ra. Bu ishni bolalar boquvchilar yaxshi bilishadi. Ana qara, biz bolalardan ko'p narsani o'rganishimiz kerak. Bolalardan deysizmi? Bolalarin guldan gulga qo'nganda faqatgina uning gulchangi deydi xolos. Gulchangi va mevasi bolalarning ozuqasidir. Keyin ular bizga asal berishadi. Keyin ular gullarni ham uzishadimi? Yo'q-da. Bolalar senga o'xshab gullarni uzib yurishmaydi. Hatto gulchangini olishga qo'ngan gullarni payhon qilishmaydi. Yana ularni bezovta qilmaganga ham tegishmaydi. Bolari aqlli jonivor. Uni bizga tegadigan foydalari ko'p. Mashalloh. Bundan chiqdi, ha deb o'sayotgan gullarni uzish kerak emas ekanda. Bechora bolari. Agar ular ozuqasiz qolishsa, biz asalsiz qolar ekanmizda. Men ham bolalardan ko'p narsa o'rgandim. Barakallar. Demak, nasihatlarim zoya ketmabdi. Tag'in bolalarga duch kelsang, endi qo'rqib yurmagin. Ra? Nima bu? Ovoz buncha baland bo'lmasa, u bahaybat bolalarimikin? Ra, qochdik! Musulmonlar bol arilarni yaxshi ko'rishadi. Ularning insonlarga keltiradigan foydalari ko'p. Ushbu multfilm Porloq media buyurtmasiga ko'ra Registon telekanali uchun o'zbek tiliga o'girildi. E'tiboringiz uchun rahmat.